Salom do'stlar, umid qilaman har yerdagi bo'lsanglar sog' va salomat bo'linglar. Do'stlar, mana yetib kelgan Qurbon bayramini chin ko'ngildan tamom musulmonlarga tabriklayman. Do'stlar, bu oqsham bir supermarketga keldik. Bu yerda qahvaxona ham toza ochilibdi. Yusuf Ormin Coffee Shop. Endi har vaqt agar shu yerda yaxshi ro'zlaringizda ilonot bo'lsa, yo mana do'stlaringiz bilan kelsanglar, familiya kelsanglar, bu yerda munazzam hamma narsa mukammal topilar ekan. Boshqa bir narsa do'stlar, slash deb bir juz bor ekan. Bu borada sizlarga bir ma'lumot beramiz. Undan keyin slashni qanday bo'lib tuzaladi, nimadan tuzaladi, hammasini sizlarga aytamiz. Xo'p do'stlar, biz ham keldik bu yerda. Mana slashni qurshayotgan joyi. Birinchidan o'zingiz tanishtiring. Ismim Shoruh, laqab Usturk yo taxallus. Men shu yerni bir hamkor yo kormandlardan bo'laman. Baxshi slashni kontrolu hisob o'tkazishda mana o'zim shu yerda. Xo'p, tashakkur, salomat bo'ling. Betarin bir Tobistonda juz, bigoz, na azalaya, na ustaxon, na ortopediya bu zotlar hech mushkul emas akajon. Hech mushkul yo'q. Favoidi Tobistonda garmini ko'taradi, vitamin C, nitrosi tamom zoti bor. Betarin juz, betarin sanishlardan sotadi va tarkiboti limon xolis, sanich xolis, rayon arabiy. Xo'p, buni ichida dona ko'rinadi. Buni oti nima deysiz? Rayon deydilar. Banom rayon. Hammasi shu yerda tuzal ekan. Hammasi shu yerda tuzaladi. Faqat buni yetgan sanich olib kelasiz, sanich xolis taylaysiz, limonga detasiz. Undan sonra bo'lsa, faqat rayonni suvga taritasiz, o'zi mayda bo'ladi. Undan pishmayanda bo'lsa, uni ichida qaynoq suv yo normal mutavassit suvga taylasangiz, o'zini katta qiladi. To'li 5 daqiqada yo 6-7 daqiqada. Undan sonra o'zini katta etgandan sonra mikser distim ham bir yaxshiroq undan ichi olib, taylab tutasiz. Buni nondan avval yesa yaxshi bo'ladimi, nondan keyin yesa yaxshi? Nondan sonra az g'izo betarin, az g'izo masalan mana shu mardum om bizlarning mamlakat kishilar vatanimizda ko'plarcha kishilar, ko'p nafarlar bundan bo'lsa gozor ichu tezob me'da, anvoy shakl marazli me'daya bo'lsa undan qilib topilan. Shuning uchunki undan ko'ra betarin betarin kayfiyat juz slash ekan. Me'daya nuqsi yo'q ekan. Hech nuqsi yo'q. Rayon betarin faoliyat gurda u me'da ruda. Uchovi ham betarin faoliyatidan qiladi. Salomat bo'ling. Bu qanday odamlarga tavsiya bermaysizlarki yemasin buni? Buni parizda ham bormi? Hech pariz yo'q akajon. Yagona undog'ini barfak, masalan, yagon nafar zikon bo'ladi, ya zikon moddiy unda ham. Zikon moddiy bo'lsa ichsin, zikon shadidroq bo'lsa, to doktordan muraxxas undan bilu xalos qilinmasa bo'lsa, ichmoqqa uni undan yo'q. Nima uchunki gulundard qilu, nima uchun yaqni o'zingiz bilasiz gulundard aytadi. Tashakkur, salomat bo'ling. Mana do'stlar, bir qisqagina ma'lumot sizlarga berdik. Bu slash borada. Slashni hamma kim yeyish kerak ekan, u kishilar yemasin ekanki, biron sog' o'tma bo'lsa yo bir issiqda sog'da biron zukon bo'lgan bo'lsa, o'sha odamlar yemasin, boshqa hamma kishiga yeyish zaruriy ekan. Issiqda buni yesak, yaxshi normal odam issiq ham urmaykan, yaxshi normal yer ekan o'zi. Tashakkur, mana Yusuf Ormin supermarketini ko'rkazamiz. Undan keyin mana bu yaxshi bu yerda hamma narsa topilar ekan. Baxayr sizlarga ko'rsatamiz. Sog' bo'linglar.